Assalamu alaikum. Birinchi darsdan taassurotlaringiz qanday? Dars to'g'ri o'tdim, ko'p narsa o'rgandik. Qoidalarni tushundik, asosan endi tez orada o'rganajakmiz. Muzika qiziqqanim uchun yosh vaqtimdan qiziqaman, aytsam, qo'shiqlasam. Sen navlani kutyapsiz? Qo'shiqlarimni depeyadiklashdan ko'p narsa o'rganajakman. Assalomu alaykum. Birinchi darsdan taassurotlaringiz qanday? Zo'r, ko'p narsalarni o'rgandik. Ustoz tushuntirib berdi, navlni ichki yo'lishi, janrlarni razbirata etdik. Nechun aynan musiqani tanladingiz? Qiziqishim bor, nechun desa qo'shiq eshitaman, qo'shiq tuzishim qiziqaman, qo'shiq aytisha shu musiqa atal o'n narsalarga qiziqaman. Qo'shiq tuzib, internet orqali natchakman. Ha. O'zi nechun musiqani tanladingiz? Musiqa yosh vaqtimdan qiziqaman, shu bois tanladim. Ustan yaxshi narsalar, yaxshi natijalar kutyapman o'zimga kerak narsalar o'rganib olish narsalar. O'zingizga ishontirasiz? Ha, hozircha ishonch bor. Birinchi darsdan taassurotlaringiz qanday? Birinchi darsdan taassurotlarim hozircha yaxshi. O'zimga bir kerakli bo'lgan, o'zimni qiziqtirgan narsalarimga o'zim bir javobni topib oldim. Hammasini shu ustozimiz Davronbek Rahmonov aytib o'tdi hammasini. Birinchi darsdan hozircha yaxshi, bundan ham yaxshi natijalarga erishamiz deb endi umid etamiz. Shu ustozimizdek bo'lish harakat etamiz. Musiqa qiziqaman, qiziqishdim jalli. Artistlar bo'ladi, shularni qo'shiqlarini eshitib, qo'shiq o'zimni hayotimning mazmuni deb o'qigan. Studiya ochib, xudo xolasa rivojlantiraman. Rahmat.